uch xonali kvartira sotilyapti deyishsa srazu hozirgi kunda kvadraturasi so'raladigan bo'lib qoldi chunki mana yaqinda kvartira reklama qildik uch xona oltmish olti kvadrat bugungi ko'rsatib beradigan uch xonali kvartiramiz bo'lsa bir yuz yigirma besh kvadratli kvartira kirurishdan boshlab video obzorini qilib beraman входной eshigimiz kirishimiz bilan раздельный bu yoqda санузел joylashgan chap qo'limizda спальня bu yon tarafimizda yana bitta spalni va o'ng qo'limizda bo'lsa oshxona oshxonamizga shundoq kirib kelishimiz bilan bu yerda ko'rayotganinglardek hamma jihozlarimiz qo'yilgan va yonida bemalol ovqatlanib o'tiradigan sharoitlarimiz bor hozir man spaln sizlarga videoni oxirida ko'rsatib o'taman keyingi xonamiz bo'lsa bu bitta zalimiz adı. zalni kattaligini qaranglar mana mana shu joyimizda stol stul qo'yilgan keyin buyoq tarafimizga bemalol hozir divan ham qo'ysanglar bo'ladi sharoiti bemalol katta zal bu zalimizni ko'cha tarafga qaragan balkoni bor o'zi bu kvartiramiz olmazor tumani shunday nukus kinoteatrini yonidagi domda hozir mana balkondan ko'rsatib o'taman sizlarga balkonimizni ko'rinishi shundoq o'ng qo'limizda bo'lsa mana nukus kinoteatri joylashgan ko'rayotganinglardek dvorimiz ham katta hozir videoni oxirida dvorni ham man sizlarga ko'rsatib o'taman keyingi xonamiz bo'lsa bu yoqda bitta spalnamiz bolalar uchun mo'ljallangan bu sпalяmiz bolalar uchun mo'ljallangan bo'lsa ham lekin kichkina emas bu спалня va shunday yonida bu yerda kirishimiz bilan chap qo'limizda ota onalar uchun mo'ljallangan yotoqxonamiz bu yotoqxonamiz ham ko'rayotganinglardek keng kirganimizda o'ng qo'limizda раздельный sanuzel bu yoqda vannasi shundoq bu yon tarafida bo'lsa o'zini sanuzeli joylashgan beshinchi qavatda 125 yuz kvadratli kvartira endi hozir qisqa dvorini ko'rsatib o'taman bugungi kunda lekin bunaqa dvorlar juda kam dvorimiz keng ko'rayotganinglardek bu yon tarafimizda bo'lsa o'zini stadionlari qilingan bu yoq tarafimizda parkovka uchun joylarimiz bor undan tashqari o'zini закрытый parkovkasi ham bor ya'ni birinchi keyin podvolda minus ikki va mana mana shu kvartiramizni bo'lsa o'zini ikkita mashina qo'yish uchun avtoturargohi ham mavjud bu joy sotil biza reklama qilib berdik reklama asosida joyi egalaridan mana shu yerda telefon nomerlarni yozib qoldiraman telefon nomerlar описанияda hamma nomerlarimiz описанияda joyi egalariniki bemalol telefon qilib bizani nomimizdan murojaat qilaverasizlar